Bizning vazifamiz har bir mijoz uchun sifatli xizmat ko'rsatish va talablarini to'la to'kis ado etishlik va smartfon borasida ularni rozi qilishlikdir. Assalomu alaykum. House Mobile har kuni 100 dan ortiq smartfonlar sizlarga taqdim etishda davom etadi. Bugun videoni boshida katta kolичествоda iPhone 11larni запечатанный 1 yillik kafolatli eSIMlargacha o'tgan $515 dan hamma joydan arzon narxda запечатанный yangilarini taklif etamiz inshaalloh. Va Galaxy S24 Ultra'ning Dubai variantini ko'pchilik kecha bizdan so'rashdi. Kecha so'ralgan smartfonlar bugun ortig'i bilan taqdim etiladi. Bizda shunaqa imkoniyat bor va bizda 20 yillik tajriba bor. $690 ga Dubai variantda yangidek holatda. Yangi smartfon, bir rabochiy, bir iPhone smartfonlar ko'rsatib boray, qiziqarli bo'ladi. $1030 ga kirib keladi O'zbekistonga S25 Ultra. Bugun esa $999 dan rasman 1 yillik kafolatli variantdagi eng arzon narxdagi S25 Ultralar bizda bo'ladi. S21 Ultra'ni hayratlanarli kuchli modeli 16 ga 512 talik, operativkasi 16 lik, lekin 8 ga 12256 lik narxida $355 ga korobka hujjatlari bilan. Poco X3 Pro'ni 140 dan kamiga olmaysiz, ideal bo'lsa, radno bo'lsa, men sizga ideal holatda X5 Pro'ni $148 qilib berishga tayyorman. 8 ga 256 lik, $180-190 smartfon aslini olganda, bu esa dunyoning eng yengil smartfoni, eng kichik smartfoni, 5G smartfoni, atiga $220 ga 128-95% ishonchli kafolatlangan model. Hayratlanarli darajada arzon, ishonasizmi? Smartfon narxi $109 ga Infinix Note 30 8 ga 256 lik moviy osmon rangda, yoqimli tezkor ekran bilan jihozlangan, JBL audio akustikaga ega, mukammal segmentda va yana bitta hayratlanarli smartfon. Bitta mijozimizga flagman telefonlar berdik. Honor'da eng oxirgilarini berdik. Keyin Elite'ning yangisidan bitta oldilar. Bu smartfonga yetadigan smartfon yo'q deb bildim deb gapirdilar. Haqiqatda bor gap, kecha shu gap bo'ldi. Siz ham bitta ishlatib ko'ring. Bu yangi ishlamagan, sim karta qo'yilmagan Elite'ning eksklyuziv varianti bir dona keldi. $205 qilib berishga tayyormiz. Va men sizga $1400 ga 17 Pro olishingizga hojat yo'q deb o'ylayman. Mana sizga iPhone X ga iPhone 7 Pro korpusi qo'yilgan orange rangda. Bu rang odamni e'tibor markaziga aylantiradi. Smartfonning narxi $128-239 ga. A56 $128 talik $329 ga, O'zbekistonga 350 kirib keladi. Unga foyda qo'yib sotiladi. Bizda esa super narxlarda. 256 isi $370 kirib keladi. $349 dan qilib beraman. Yangi запечатанный. A26 esa 240 sotiladi. Bizda esa $219 ga. Faqat soni chegaralangan. Shu videoda ko'rib zakaz bergan insonlarga nasib qiladi. Bunaqa arzon narxlar. iPhone 13 Pro Max 128-90 yangi desa $505 ga, iPhone 13 Pro narxiga 256-100% iPhone 6 Pro Max ni yangisi 1350 ga ham yo'q hozir deserti. 8 marotaba zaryadlangan. Bu deyarli rabochiy bo'lib ulgurmagan $1150 qilib berishga tayyormiz. A56 ni $290 ga yangi 256 lik A+ segmentdagi varianti. S24larimiz $500 sotilayotgan bir vaqtda $410 ga Dubai varianti yangidek holatda taklif etaman. $50 ga budjetning Note 8, $169 ga A54, korobka dokumentli 8 ga 128 talik ideal holatda. $445 ga iPhone 13 Pro 128-95%, 128-98% $470 ga iPhone 13 Pro Max ni taklif etaman. iPhone 6 Pro Max ni hayratlanarli smartfon 512 talik narxi esa $1060 ga, 512 talik esa 91% ideal holatda 128-98% $465 ga, iPhone 14 Pro $565 ga, 128 talik 97% 256-87% $560 ga. S20lar o'zi 230 dan sotilgan. Endi hozir 210 ga tushgan, lekin hozir 190 ga beraman yangidek holatda. 230 ga olingan S21 O'zbekistonda ozgina ishladi, lekin yangidek turibdi. $200 ga beraman. 128-98 iPhone 13 ni zo'r egasi ishlatgan, ideal holatda ishlatgan. 355 qilib beraman. 390, $410 holatda. $119 ga iPhone X ni No Face ID varianti. 256-98% iPhone 11 Pro ni 300-310 dan kam sotilmaydi bilasizlar. 270 ga beraman. Narx arzon, sifat esa yuqori. 128-85 $239 ga 64 talik ola olmaysiz. Men esa sizga 128 talik taklif etaman. Bu smartfondan bir emas, ikkita, 3 talab olish kerak, chunki bu S10e, bu ixchamlikda tengi yo'q bo'lgan smartfon.
aynan sizga bu smartfonni super chegirma narxda $120 qilib beraman. iPhone 15 Plusni iPhone 13 Pro narxda olish bu qiziqarli-ku albatta. Katta smartfon qanchalik katta ishlatar ekansiz, shunchalik rohatlanasiz, shunchalik o'rganib qolasiz. Mana aytdi deysiz, mana ko'p insonlarga o'xshab ixcham telefonni yoqtirardim, lekin Pro Max olganimdan keyin albatta katta smartfonni rohatini his etganimdan keyin Pro Max sotadigan insonga aylanganman, lekin smartfon borku, ishonchli tanlov bo'lib qoladi. Zo'r narxda, zo'r imkoniyat. 256-100% XS ham 210 bo'lyapti. XS Maxni $209 qilib beraman. iPhone 13 Pro'ni $439dan $128-86% yangidek Amerika regionidagi variantlari, bu O'zbekistondagi eng arzon narx deb bilaman. $128.82 ideal holatda $505, $128.88% ekan. Hurmatli obunachilar, $85 Redmi 14C modelimiz. Budjet segmentidagi smartfonlar ham nihoyatda ko'p. Bu bizning asosiy filialimiz emas. Bizning asosiy filialimizda bundanda katta chegirmalar albatta pastda havola bor, Telegram albatta obuna bo'linglar. Shu joyda rasmi, xususiyati, videosi va batafsil ma'lumotlari berib o'tiladi. Va men sizlarga faqatgina yaxshi mahsulotlar izlaman. Philips brendi dunyodagi taniqli brend. Albatta har bir erkak kishi uchun soqol oladigan apparat kerak bo'ladi. Men o'zim $100'lisini olib ishlatib ko'rdim, deyarli bunchalik effektini bilmadim. Buni narxi o'zi ko'p joyda solishtirib ko'ringlar, $55-75 turadi. Bizda esa $35 eng oxirgi modeli OneBlade'ni 3 xil nasatkasi bor bo'lgan eksklyuziv varianti. Buni ishlatganingiz sari soqol oladigan tig'i o'tkirlashadi, ikkita bo'ladi ichida va bundagi zo'r imkoniyatlar bo'ladi. Bunaqasida korobkasida batafsil ma'lumotlar yozib qo'yilgan va buni videolari ham bor. YouTube'da yozib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Narxlar arzon. Bizda faqatgina original mahsulotlar bo'ladi. Smartfon yoki eng yaxshi aksessuarlar qiziqarli bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qilinglar. Biz sizlarning xizmatingizni qilganimizdan mamnun bo'lamiz.